Salom. Kimsiz? Nima xizmat? Men o'lim farishtasiman. Joningni olgani keldim. Birodar, mana u niqob kiyib olgan inson o'lim farishtasiman deb joningni olgani keldim deydi. Qaysi inson? Kallang joyidami? Men hali o'lishga yoshlik qilaman. Qancha yoshlarni jonini oldim. Navbat seniki. Iltimos, menga bir imkon bering. Atiga bir martagina. Yo'q, bu qabul qilinmaydi. Ketamiz. Faqatgina 3 yil xolos. Mayli, senga 3 yil muddat beraman. 3 yildan keyin ko'rishamiz. 3 yil. 3 yil vaqtim bor. Shunday reja qilamanki, istasang ham jonimni ololmaysan. Nima, meni bu yerdan ham topdingmi? Menga qachon, qayerda farqi yo'q. Bilasanmi, men nega uchuvchi bo'ldim? Agar sen meni jonimni olsang, samolyotda 300 ta odam bor. Ularning holi nima bo'ladi? 3 yilda hammani bir yerga yig'ish oson bo'lmadi.